Kırmanlar yigitler. Nesterov. Nesterov. Nimalar qilyapsan? Bizni Ignat. Sen birinchi bo'limning yaqqol qahramonisan. Darvozabon yarim jamoa. Ko'p kuzatganmiz, ko'p ko'rganmiz. Katta o'yinlarda yirik hisoblar qayd etilmaydi. O'yinning asosiy qahramonlari odatda golkiperlar bo'lishadi. To'g'ri hal qiluvchi gollarni kiritgan futbolchilar ko'proq eslanadi, ammo o'yin davomida o'nlab save qilgan kiperlar nazdimda haqiqiy qahramonlar. Futbolimiz tarixida 2011 yilgi Osiyo Kubogi eng yorqin turnir deya yodga olinadi. Abramov jamoasining ajoyib o'yinlari va yakunda kuchli to'rtlikka kirishi, Ahmedovning super goli shular jumlasidan, ammo kiperimiz Ignatiy Nesterovning hal qiluvchi o'yinlardagi super harakatlarini muxlislar unutmasligi lozim. Bir futbolchi tarixi loyihamizning navbatdagi qahramoni terma jamoamiz tarixidagi eng kuchli kiper Ignatiy Nesterov. Internet olamida Nesterov haqida ma'lumotlar unchalik ko'p emas. Buning asosiy sababi Ignatiyning og'ir va bosiq xarakterga ega ekanligidan bo'lsa kerak. Ignatiy Mikhailovich Nesterov 1983 yilning 20-iyunida Toshkent shahrida tug'ilgan. O'zining futboldagi ilk qadamlarini bolalar va o'smirlar sport maktabida boshlagan darvozabon 2000 yilda Samarqand Dinamo'ning yoshlar jamoasiga qabul qilinadi. Va 2001 yil 17 yoshidan klubning bosh jamoasida harakat qila boshlaydi. Dinamodagi ajoyib o'yinlardan keyin o'sha paytlar O'zbekistonning birinchi raqamli jamoasi bo'lmish Paxtakor klubiga yo'l oladi. Va bir yil o'tiboq asosiy darvozabonga aylanadi. O'shanda murabbiylikka yaqinda kelgan Viktor Jalilov jamoani yangi o'yinchilar bilan boyitishni boshlaganda. Ignatiy 2002 yilning 21 avgustida Ozarbayjon termasiga qarshi o'yinda o'zining terma jamoadagi debyutini amalga oshiradi. O'shanda kiper endigina 19 yoshga to'lgandi. Paxtakor safida 2009 yilga qadar asosiy darvozabon sifatida harakat qilgan Nesterov moliyaviy tomonlama katta qudratga ega Bunyodkor loyihasiga jalb qilinadi va futbolchi Paxtakordan ketadi. Paxtakorda o'tgan yillar davomida futbolchi 6 marta O'zbekiston chempioni va ayni damda terma jamoaning birinchi raqamli kiperiga aylanadi. Bunyodkorda futbolchi 2009-2014 yillar davomida harakat qilib 4 marta O'zbekiston chempioni va 3 bor O'zbekiston kubogini qo'lga kiritadi. Va 2014 yildan boshlab Toshkentning Lokomotiv klubi sharafini himoya qila boshlaydi. Temiryo'lchilar safida ham mazmunli o'yinlar namoyish qilgan kiper yana 3 bor oltin medallarga ega chiqadi. 2019 yilgi Osiyo Kubogidan keyin darvozabonga Saudiya Arabistonining Uhud jamoasi jiddiy qiziqish bildiradi va futbolchi transfer qilinadi. Saudiya Arabistoni chempionatida endigina 2 ta o'yinda harakat qilgan Nesterov noqonuniy moddalar qabul qilganlikda ayblanadi va 8 oyga futboldan chetlatiladi. Ma'lumot o'rnida Nesterov harakat qilgan 2 o'yinda ham Uhud g'alaba qozonadi. 2019 yilda Ignatiy sobiq jamoasi Lokomotivga qaytadi. Temiryo'lchilar safida bir mavsum harakat qilgach, Navoiyning Qizilqum jamoasi sharafini himoya qila boshlaydi. Ignatiy Nesterov Osiyo kubiklarida ishtirok etish bo'yicha qitamizda yaqqol rekordchi. Darvozabon jami 5 ta Osiyo kubigida termamiz sharafini 17 bor himoya qilgan va bu borada Timur Kapadze bilan birinchilikni bo'lishib turibdi. Eng yulduzli va omadli turnir bo'lmish Osiyo Kubogi 2011da jami 5 ta o'yinda termamiz sharafini himoya qilgan Nesterov Qatar ustidan 2-0, Kuvayt ustidan 2-1 va Xitoy bilan 2-2 va chorak finalda Yordaniya ustidan 2-1 hisobida qozonilgan g'alabalarda termamiz darvozasini himoya qiladi. Yarim finalda Avstraliyadan 0-6 hisobida uchralgan qaqshatqich mag'lubiyatli o'yinda Ignatiy jarohati bois zaxirada qoldiriladi. Chorak finalda Yordaniya bilan shiddatli o'yin bo'lganini eslaysiz. Yordaniyaliklar ko'plab xavfli hujumlar uyushtirishgan va Nesterovning ishonchli o'yini jonimizga oro kirgandi. Ammo o'yinning ikkinchi yarmida Ignatiy jarohat oladi va o'yinni davom ettira olmaydi. Avstraliya bilan o'yinda harakat qilgan Timur Jurayev esa darvozasidan naqd 6 ta to'p olib chiqishga majbur bo'ladi. Bosh jamoada muqim o'ynab kelgan kiper terma murabbiyligiga Samvel Babayan kelgach o'yinlarga jalb etilmay qo'yadi. Terma roliga Ektor Kuper kelgach esa Ignatiy milliy jamoaga qayta chaqiriladi. Va 2019 yilgi Osiyo Kubogini yuqori darajada o'tkazdi.
Termamiz argentinalik murabbiy qo'l ostida guruhdan chiqishni uddalaydi va nimchorak finalda yana Avstraliya bilan to'qnash keladi. Avstraliya bilan o'yinning asosiy va qo'shimcha daqiqalari 0-0 hisobda yakunlangach, navbat futboldagi Lotareyaga keladi va darvozamizda Ignati Nesterov. Nesterov kengurular yetakchisi Aziz Behishning zarbasini qaytaradi va buyog'iga vakillarimiz o'z imkoniyatlarini golga aylantirishsalar bo'lgan edi. Jamoa keyingi bosqichga yo'l olardi. Ammo o'shanda Bikmayev va To'xtaxo'jayevlar gol ura olishmagandi. Ignati Nesterov qitamizning eng nomdor darvozabonlaridan biri deya tan olingan va unga muxlislar tomonidan Osiyo Buffoni deya nom berilgani bunga yorqin misol. Nesterov so'nggi Osiyo Kubogidan keyin terma jamoadagi faoliyatini yakunlaganidan xabardorsiz va hozir termamiz Ignat kabi posponga muhtoj. Nesterov terma jamoada jami 106 bor harakat qilgan va ichki chempionatda 400 dan ziyod o'yinda maydonga tushishga ulgurgan. Ayni damda Qizilqum sharafini himoya qilayotgan kiper ko'rsatkichlari bo'yicha hali ham yaxshi formada. Ignat hozirda 38 yoshda va u hali ham yuqori darajada o'yin ko'rsatmoqda. Shu kabi futbolchining mundialda atigi bir bor bo'lsa ham ishtirok eta olmagani dilni xira qilishi rost. Nima bo'lganda ham Nesterov nomi tilga olinganda o'zbek futboli tarixidagi eng kuchli kiperlardan biri deya esga olinadi. Nesterov va uning muxlislariga sog'lik, salomatlik tilagan holda bugungi chiqishimizni yakunlaymiz. Qadrli do'stlar, loyihaning keyingi mehmoni qaysi futbolchi bo'lishini istaysiz? Odil Ahmedov yoki Maksim Shatskix? O'z fikrlaringizni izohlar bo'limida qoldiring. Pari match Juventusning rasmiy hamkori. Ular o'ynashadi. Siz g'alaba qozonasiz. Golga aylantirmanglar yigitlar. Nesterov. Nesterov, nimalar qilyapsan? Bizni Ignat. Sen birinchi bo'limning yaqqol qahramonisan. Mana shu burchak zarbasi ham. Javoh. Aylanib ketay, sariq kartochka ko'rsatish kerak. E'tiroz uchun sariq kartochka ko'rsatish kerak. Gol to'xtatdi. Nesterovning qahramonligini roliklarga bezab qo'yishingiz mumkin. Ochib qo'yish mo. Mana qo'pollik-ku bu. Va aynan o'sha xavfli vaziyatni vujud to'p jarimachasiga yetkazib berilyapti. Hushtak chaladi. Ha. Koreyalik hakamning hushtagi chalindi. Tanaffusga terma jamoamiz g'olib holda chiqib ketyapti. Umid qilamiz ikkinchi bo'limda bundanda shiddatliroq. Xolid Al-Hajri 7-chi raqamda ikkinchi bo'lim boshlandi. Muhsin Al-Xoldi 10-chi. Nesterov. Yigitlar tepib yuboringlar iltimos. Fidoilik ko'rsatishyapti himoyachilar. Jaloliddin Masharipov jarohat oldi. Maydonda tibbiyot xodimlarini chaqiryapti mana. So'nggi zarbaga. Qo'lida turibdi, tayyorgarlik ko'ryapti. Uzoq burchakka ehtiyot bo'lish kerak Nesterov. Nesterov jarima maydonchasi ichidan yo'llanadigan zarbalarda metr gap bo'lishi mumkin emas. Jarima zarbalarda biroz tamas joyda. Takroran ko'rishingiz mumkin. Nesterovning o'ziga zarba yo'llandi. Doston Hamdamov maydonga tushishga hozirlik ko'ryapti. Anzur. Men takrorlab ham tomosha qilayotgandim. Shunday qarasam tak Nesterov. Nesterov jarohat oldi. Nesterov to'pni maydonga chiqarib yuborish kerak. Uzoqlashtirish olmadi. Va o'yin qoidasi buzilyapti. Mana shu vaziyatni o'zlariga yaratib olishdi hozir ummonlik futbolchilar. Kremets raqib futbolchisiga nisbatan harakat qilishmayapti. Mana to'p yetkazib berilyapti va gol. Va gol qadrli futbolchi bo'lgan raqib o'tib borayotganda chap qanotdan uyushtirilgan o'sha hujum Muhsinning goli bilan tugadi. Qizig'i yaqinda maydonga tushgan edi. Muhsin Al-Qassoni mana qanday o'tkazib yubordi. E'tibor bering. Shuncha 5ta futbolchimiz bor va ochilyapti. Ofsaydga o'xshash holat va Nesterovni oson aldab o'tyapti va imkoniyatni oson ochilyapti. Qassoni hozir adashmasam Otabek Shukurov hozir xavfni bartaraf etganini ko'rdingiz. O'ng oyog'iga to'g'rilab oldi va Doston
11 daqiqa vaqt bor. Masharip maydonni tark etdi va uning qanotiga Shomurodov, tezkor Shomurodov tushadi. Eldor. Yaxshi. Eldor. Senga ishonamiz. Boya aytdim aynan mana shu yigit hal qiladi deb. Mana shunday kirib borsa bo'ladi. Bu Ummonning himoyasi biznikidan battar. Nega o'ylamaysizlar yigitlar? Tushunmayapman. Ikkita futbolchi hal qildi hozir. Ikkita futbolchi xotirjam. Mana e'tibor bering. Qo'yganliklarini ko'rdik. Lekin ular xotirjam. Ikkinchi bo'limda hammasini ko'rib olishgach, raqib futbolchilar biroz charchab qolishgach, xotirjam o'ynayotganliklar. Penalti beradi hozirmi? Yo'q. Yaxshi. O'yinni davom ettiringlar. Krimets yugur! Sariq kartochka ko'rsatiladi. Hatto qizil ham bo'lib ketishi mumkin. Ha, qizil. Nahotki qanday qilib o'tkazib yuborish mumkin? Umid kushanda sifatida qaralyapti va faoliyati bilan qiziqadiganlar bor. Bahonani hakamdan qidirib. Jabal zarba yo'lladi. Va o, Nesta. Montepi yuvora berishdi. O'yin tugadi. Xayriyat yigitlar, tabrik. Aziz vatandoshlar, 3 ochko bilan tabriklaymiz. Qiyin, juda og'ir kechgan uchrashuvda baribir g'alaba qozonganimiz bilan Ektor Kuper va uning shogirdlarini tabriklaymiz. Asabiy bo'ldi, juda ham qiyin bo'ldi. Hammamizga qiyin bo'ldi, lekin 3 ochko mana shunday tortib olinar ekan Osiyo chempionatida nachora. Keyingi turda Turkmaniston bilan bo'ladigan uchrashuvga Ektor Kuper yigitlarni butunlay boshqa kayfiyat bilan olib keladi. Muhimi g'alaba edi. Qanday o'yinimizdan qat'iy nazar, baribir g'alaba edi. Keyinchalik iziga tushib ketishi mumkin. Endi o'sha Qatardagi musobaqa singari boshlash juda ham qiyin. Muhimi 3 ochko. Muhimi Yaponiya terma jamoasi bilan bir xil o'rinda turibmiz.